aytganda tezroq sezilib qish yaqinmiz ulab mezon bu yoshlar ketib oxirda fazo bu borachaga bo'lsa yoqadi bir azo sazovor bo'lganingga bu tabrik sanga bu hobbimi yotir ichlik tan olish protesti 5 ta etapli balki yetar yo'q hali bu tirik birinchisi o'tding inkor etapdan jahlingni ko'rsa de foyda gapda tortishma foydasi yo'q buni ko'rding siqilma baribir la'nati bo'ldi vakon vakon gap beraman tingla har doim e'tibor xolashadi minglab ey yuksalish o'zingga bog'liq qizigan qatlamga qo'shilib to'ldi ko'rdik odamni yaxshi yomonini kari ko'rini zo'ri zorini bitta qator gap munosib emas bular qo'shtirnoq ichida beradi borini pe man baho beraman qalbga qara lek ko'pchilik beraman fatga qaram hayotimni cho'ktirdi taqqa qara hammasi ko'rinadi bitta qara o'zgara boradi yana bora bora tabiatiga tobora harakatida ovora ko'zlaridagi hasadida ko'rinadi savoli hayotida qilgan harakatida kuzatib olindi xuddi bir imkoniyat yo'qoladi bularni hayoti bir adovatiga taqaladi otamla ikki zamonchida ishlar unaqalani atrofida nechta bor qani birsana bularni ey hurmatini fel o'zing ham farqi yo'q e qanaqa odam bo'lsin ham o'zingni yo'qotib qo'ygan bo'lsin ham kimniki qancha deb yurgan bo'lsin ham toshkentda hayoting kechganda yashnab san bo'lolmading ijodga tashna kim qanaqaligini bil va hazm qilish tik gapingni bahona ming xil haqni toza qil gapni toza qil yemagan uchala ijodingni toza qil kulimsirab yana yordam so'ra hayotingdagi jarayonga tinim so'ra unutib boradi hayot o'tib boradi kim qanaqaligini ayon qilib boradi hammasini sababini bayon qilib boradi hayollari bari bepayon qilib boradi unutib boradi hayot o'tib boradi kim qanaqaligini ayon qilib boradi hammasini sababini bayon qilib boradi hayollari bari bepayon qilib boradi unutib boradi hayot o'tib boradi kim qanaqaligini ayon qilib boradi hammasini sababini bayon qilib boradi hayollari bari bepayon qilib boradi Эй, давай что-нибудь повеселее. Tanımayanımı bu sanya atlet sanam topnuma diganımı Kofiye sanımı barı topmadımı Tanıyorlamasan rap okumadım anımı Ozu bu rap asada çe boş kaçı Yok Nasihat buladı karı yoş keçi Nege? Kutu bayi bir kutuda narka talep lan Bugün rapim kayfını tar katar bulanı Ufolanı ismi şokhi cekho Halatiyo Familia senime yadır Abdullah John Etim borkuma uhali pola pon Ozudan yasayanı maksimum kora fon Ha! Tushunmadim u jinni manga tashladingmi? Diginam kelmas, ishon eshitginam kelmas, sezginam kelmas U bola haqida bilginam kelmas Hattoki o'ldi desa nega deginam kelmas Shunaqa bu jamiyatda o'rnin topdi Lekin o'rin bilan bir nimaga qo'nim topdi O sonib qopdi Achota qo'nib qopdimi? Nega tirik bo'lsa ham ichidan nolib qopdi Man bilaman bu bolani hayot tepalagan Lekin tepalaganda bu yomon tepalagan Nega tahdiyat bilan batilda yeb qo'ygan ekan Demi tug'ilishidan oldin ham oh bo'lgan ekan Manimcha bu o'shanda ham kayf edi bilasanmi? Mani ichida dam tashlab ketgan dedi Okey ukam qamada ham bor bunaqa muammo Lekin farosat bo'lsa chekib olib kamerani oldida gapirurmidi? Okey Tarsiyana ritmga xos ritmlar qilolmasdan reper bo'lgan o'zingni os okey ukam yesi cho hayot tog'iz ma qozonda bora cho'michga chiqadi olmani tagiga olma tushadi o'zingni bil o'zgani qo'y farosat oltinga tengdir suv obi hayot eshikni sekinroq yoping yana nima deysanga nima palakatima nima bu deysima qani qo'lingdan kelsa gaplarimni his qilma o'rtoqlaringga qo'shilib bu hayotingda boshqa yotar rizqima bunaqa rizqima karyerani boshlanishi laylo va sababiga ot tepsa muhabbati vayron ayron shohjahon hayron shohjahon shokda lekin nima qilsin u bolada variant yo'qda man gapiraman oni radiita radibita radi какого-то эполита ради паразита ради таратора у которого рука куна дорога а я qani freestylda vet qilib ko'r bu deyiz sanga atalgan kutgamiding yeb ko'r ha yeb ko'r yoqdimi mat qilib ol uch mushketyor davay tulporingni o'pib qo'r o'zingni bos ukam miyani yoz ukam o'zmirdagi baqirish bu o'zmirga xos ukam balki mikrofoning bor buni o'zi oz ukam ana bitta lafz qilib o'zingni oz ukam haqingda yozgandan qushlar haqida yozing sani ukam deganim bu shunchaki majoziy bilmasmidi insonni yuzi teparodayu endi sandan kechvorish internetda modayu qanaqa san endi layloni ko'ziga o'yla u ishonarmikin adminini so'ziga mo'ltiragan ko'ziga yu aljiragan so'ziga yana videosi ham bor indab qo'ymanglar o'ziga ey
regionidagilar qalay ahvollar joningizlar tinchmi doim teng tengini topolar mayli e'tibor qilmanglar jinniliklar qursin o'rtog'inga aytdi zadamas oyoqda yursin nimalarni qilib bo'lmaydi yonimalar deb bo'lmaydi endi sani ko'rib olg'a o'zbekiston deb bo'lmaydi ha yana aytib qo'yi nimalar bo'lmaydi boshqa joyga ketib borsang ham hech kim hayron bo'lmaydi muxlislaringda ayb yo ularni san parod qilding erkak bo'lib yashash kerak cho'tasan naborot qilding sanikilar o man minor fanat emasman bizdikilar yaxshiyam grinni fanat emasman sani butay menda vaqtincha kak turist kechirasiz shu turishda nechanda IQ'yiz necha bo'lganda ham zirak taqishga yetarmidi yegan ovqatingizdan shu tilingizdan o'tarmidi rahmat aytib chiqqaningizda vapshe tamom bo'lganmiz ertalabgacha chakkul urib oma yomon bo'lganmiz esizdami qish oyida bitta battl qilganmiz unuting iltimos siz bilan tanish bo'lmaganmiz man sizga kes haqida gapirmoqchi emasman odamda chek bo'lmasa man shunga suyanmasman mayli dami o'tib ketar siz lucha dam oling lekin nima bo'lganda ham ne to'yish bu tan oling tan oling umringizda mardlik qilib bir tan oling shuning uchun bu tillaringizdan chiqqan qo'shiq ma'noli man aytayman yangi yilga bunga nima sovg'a qilinglar marojni parojni berib buni tilini band qilinglar mayli bola yosh hali top bo'ladi uni yo'li chap qo'li rasvo bo'lsa borku hali o'ng qo'li hali hayot oldinda o'tar vaqt o'tar onlar deb o'ylaydiman u lekin yana keladi savollar nimaga zirak taqas yana nimalar taqas qachon ko'rsatas o'zi deyishganda ongi past nimaga rahmat dediz nimaga g'alati ko'rindingiz videoni bosh qahramoni kim edi sizmidingiz tasavvur qil sahroda grin va yana to'rt kishi grinda bezgaz suv bor nochanqagan to'rt kishi bo'ldi anekdot tamom xalq og'zaki ijodi bo'ldi suyam yetar sizga bo'rilarni qiroli ey bu zamon o'tar zamon ketar zamon lekin orada sanda kalla chiqib turar hamon nimani qiroliman degandingiz aytib qo'ying shuncha uyatmadingiz endi uyatmay aytib qo'ying man bu disni chiqarishdan qaytgandim iltimos qilganingda man nima qilishni aytgandim jiddiy gapirgandim lekin yo'q narsaga kulishmas endi mujiylasan bilan bitta safda turishmas